Добрый вчера, qizlarjonlar. Ko'p kishi so'rabdi menga история ga nima ko'rinmaysiz, nima ko'rinmaysiz debdi. Man endi mazzam bo'lmadi. Endi mani kuzatib boringlar. Man endi qaytdim. Пока. Yes! Qaytdi. Qaytdi. Bechora kasal bo'lib qolgan ekanda. Bugun kun bo'yi kuzataylik endi uni. Ha, boshqa ishimiz yo'q-ku uni kuzatishdan boshqa. Hayot o'zi shunaqa zerikarli bo'lib qolganda. Qaytgani rost bo'lsin. Jonlar, voy, ishonasizlarmi, shunaqa directim portlab ketdi. Qachon yangi video qo'yasiz deb. Bugun yangi video qo'yaman. Пока, пока, sizlarni yaxshi ko'raman. Bolalar, biz kutgan kun keldi. Bugun yangi video qo'yar ekan. Halo aya. Bugun aksiya bo'lib turaylik. Yangi video qo'yapti. Ha, men ham quvondim ayajon. Assalomu alaykum, подписчик larim. Bugun men uchun juda